Ma'lumki, davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga bolalar 3 yoshdan qabul qilinadi. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda endilikda bolalar 2 yoshdan bog'chaga qabul qilinish haqida xabarlar tarqaldi. Ushbu xabarlar yuzasidan Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan munosabat bildirildi. Xo'sh, bolalar chindan ham maktabgacha ta'lim tashkilotlariga 2 yoshdan qabul qilinadimi? Madina Umarova mavzuni o'rgandi. Kuni kecha tarqalgan ushbu xabar tabiiyki aholi orasida ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Aksariyat onalarga bu xabar ma'qul ham keldi. Maktabgacha ta'lim vazirligi esa ushbu xabarni noto'g'ri talqin qilinganini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan oila va xotin-qizlarni tizimli qo'llab-quvvatlashga doir ishlarni yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonning 17-bandiga ko'ra, to'liq quvvatda ishlamayotgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga 2 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan bolalarni qabul qilishga ruxsat beriladi. Bunda xizmat pullik shaklda bo'ladi. Xalqimizga to'g'ri yetkazish maqsadida buni aytishimiz kerakki, ya'ni navbati kam bo'lgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida pullik xizmat shakllantirilgan holatda bolalarni qabul qilish belgilandi. Misol uchun davlat xizmatlari markazlarida navbat turgan bolalar albatta navbati bilan bog'chaga borishadi. To'liq qamrovi bo'lmagan bog'chalarda esa aynan 2 yoshdan 3 yoshgacha bolalar qabul qilinadi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti tomonidan ko'rsatilishi rejalashtirilayotgan qo'shimcha xizmat turlari hamda ular uchun belgilanadigan to'lov miqdori maktabgacha ta'lim tashkilotining kuzatuv kengashi yig'ilishida muhokama qilinadi. Pullik xizmat bo'lgandan keyin bu pullik xizmatlar ham ixtiyoriy ravishda belgilanadi. Ya'ni barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlarida kuzatuv kengashlarimiz mavjud. Kuzatuv kengashidagi ota-onalar davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti direktorlari bilan birgalikda tuman bo'limi tomonidan birgalikda shu preskurantni ishlab chiqarishadi va unga asosan o'zligi tasdiqlashadi. Yana bir imtiyozlardan bittasi bu davlat byudjetidan tarbiyachilarni ish haqlari qoplanib beriladi. Bu qanday holatlarda? Ya'ni smenlab ishlaydigan korxonalar tizimida bo'lgan maktabgacha ta'lim tashkilotida tarbiyachilarni oylik ish haqlari davlat byudjetidan qoplab beriladi. Bunda tashqari farmonda 1-apreldan boshlab boquvchisini yo'qotgan xotin-qizlar farzandlari uchun davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga to'lanadi degan ota-onalar badalidan ozod qilinishi hamda 3 yoshgacha bo'lgan farzandlar uchun nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga davlat byudjetidan subsidiyalar belgilangan tartibda ajratilishi aytilgan.